Yo'q, hammaga salom do'stlar. Bugun bizlar sizlar bilan boy va бомж o'yinini o'ynaymiz. Qani, let's go unda. Bu boy ko'chib ketdi. Qani, narsalarni olib olay. Bu hamma narsani olmay qo'yay. Mana bunaqa narsalarni olaman, mana buni solib qo'yaman. Bu. Boy aka, boy aka, boy aka chiqing, boy aka, boy aka, boy aka. Ha. Ha, aytgansiz, sizlarga bir narsani aytishni unutib ketibman. Bu kecha burun bizlar PvP qildik-ku, shu paytda ikkalamiz ham yutmadik, durang bo'lib qoldik. Shuning uchun men yutqizmadim, shunchaki бомж bo'lgim keldi-da, qurish oson, unikini qurish qiyin bo'ldi. Boshladik. Boy aka, yumush ish bormi? Ish. Ish bor, ish bor. Hozir to'xtang, men och bo'lib qolyapman, ovqat kerak. Iltimos, bu stolga qo'yib turing. Ana bo'ldi. Let's go. Qanaqa yumush ish bor? Короче, так mana bu qo'ylarni va sigirlarni, kirpilarni o'ldirasan. Xo'p. Va go'sht. Faqat umuman mo'l qolmasinmi? Ha. Bo'ldi. Hamma joydagini o'ldirib chiqasan. Xo'p. Men senga almaz beraman. Yeah, boy. Yo boy, yo boy, yo boy, yo boy. Suv ichmam bu nima bu? Nafas. Bu nima? Bo'ldi endi. Qo'yib tur, men senga qilich beraman. Bo'ldi, o'ldirib. Boy aka. Mana bu, ana. Mana bu qo'yni o'ldi. Sigir ham bor-ku, sigirni bolasi. Bolasi hech nima bermaydi. U katta bo'lsin. Qo'y bor-ku, mayda. Mana bo'ldi. Men tarafga kel. Qani, u yoqlarga e'tibor bermang u yoqga. Yo'q, hozir. Hozir. U yoq siz tarafga kelmaydi-ku. Necha yil ketadi. Mana bu yer, mana bularni o'ldirsak bo'ladi. O'ldirib bo'ldingmi? Go'shtlarni ver. Ha, hozir uyingizga qo'yaman. Go'shtlarni ver dedim. Uyingizda sandiqqa qo'yaman. Xo'p. Mana. Ber. Ha. Yana yo'qmi? Pat kerak emas. Mana. Go'sht o'lmayapti. Qo'ling to'lyapti-ku. Ha, sandiqqa solaman. Hozir. Ne sandiq? Atva. Nima qilyapsan? Sandig'ingizga soldim. Atva. Hech nima qilmadim men. Urmang, jonim o'z. Mana bir jun qolib qo'yibdi. Mana jun. Ish haqimni bering. Ish haqingni olgansan-ku. Men olmadim. Men olmadim. Olgansan. Men olmadim. Olgansan. Men olmadim-ku. Mana qo'limda bor narsalar. Mana hech nima yo'q qilishdan boshqa. Mana ko'rsat. Mana. Qo'lingga almaz ko'rding ber. Yo'q, mana. Mana ko'rsatay. To'xtang. Mana bir bu to'xta 9. Inventarda o'zi 9 narsa bo'ladi. To'xta urmagin. Inventarda 9 narsa bo'ladi o'zi. Urma, jonim kam. Iltimos, menda yo'q. Mana qara. Qara boy. Boy aka, qara. Urmang. Bunda 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Qo'limda olmaz yo'q. Almasni blokka oldim-ku. Mana 1. Qarang, qarang, to'xtang. 1 2, qarangda qo'limga 2 3 4 5 6 7 8 9. 9-inchida nimaga almaz ko'rsatyapsan sen? Ah, 9-inchida almaz yo'q. Hozir boshingga uraman. Oh, ishoning. Menda yo'q hech nima. Yo'q, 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 yo'q. Menda hech nima yo'q. Meni almazimni olgansan. Meni hech nimam yo'q. Uyimga kirsam. Rostini aytaymi? Rostini aytaymi? Hozirchi uyingizga na yerdan endi ochmoqchi edim sandiqni. Mana bu yerda deb birov qarang, qarang, menga qarang. Birov deb qarayotganday bo'ldi-da sandig'ingizga. Undan keyin men kelganimni meni hushimdan ketkazdi, lekin bir daqiqadan keyin uyg'onuvdim. Qarasam hech nima yo'q. Undan keyin sandig'imga qarasam narsalarni o'g'irlab ketgan ekan. Men qutqarmoqchi edim, lekin qutqara olmadim. Nima? O'g'ri tushganman, nima bilan? Ha. Az shu. Hozir to'xtang, to'xtang hozir. Hammasi to'liqmi ko'rmoqchiman. Hozir dalil berib turasiz. Hammasi anaqa edi. Qani? Bir stakmi edi? 12 olgan. 12sini o'g'irlab ketgan. O'g'irlab ketgan 12sini. Yo'q, o'g'rini ishlash kerak. Endi men kamera qo'yaman. Kamera qo'y uyingga. Hozir. Tashqarisiga qo'y. Ortiga qo'ying, ortiga. Ortda ko'p odamlar keladi ortda. Hozir qo'yaman. Faqat ortiga qo'ying. Oldidan hech kim kelmaydi. Sababi men ko'rib turaman oldidan. Men basseyningizda cho'milib turaman. Cho'milmay iflos qilasan. Mayli. Uxlang. Voy, to'rga yopishib qoldim. Voy. Endi men bilasan, to'y hamma yo'lda. Urmang. Yo'q, meni uyimda yo'q. Nimaga? Yot. Yot dedimmi, yot. Nimaga? Yot. Yot. Yo'q. Eshikni yoping. Shunda yotaman. Eshikni yoping. Ay! Nima bilasan? Men yonimda turibsan. Hey, eshikni yopsam. Menga ish haqimni bera qo'ying. G'oz beraman. Uyga kirib chiqay. Shuncha mol qo'ylarni o'ldirib chiqdim. To'rga yopishib qoldim. G'oz beraman. Qani? Qo'ydi. Oh my god. Ma. Izmut. Rahmat. Men sandig'imga solmasam bo'lmaydi. Do'stlar, mana buni qarang. Boy buni bilmaydi. Nima qilib kelgan bu kambag'al? Ay, yana to'rga urinib qoldim. Kambag'al nima qiladi? Oh, hamma yerda to'r bosib yotir. Hozir eshik beraman. Oo. Mana bunaqa narsa bilan qilich bilan tesinadi. Meni narsam dedi. Ha. Botani bota qattiq bota kelgan oramizda. Kim aytiring? Bo'ldi, kelavering. Hoy, qisdi. Sen shunda qisib tur deding. Bu hech nima. Hech nima. Qaytib oldim. Qaytib oldingmi? Ha. Qaytib olmagan bo'lsang eshitganman. Qaytib oldim. Qaytib oldingmi? Ha. O'tib tur, qani. Let's go. Let's go. To'g'ri kelib qoldi. Nima balosan? Boy aka, ish bering, uyingizni tozalab beraymi? Yo'q. Unda sirtini, tashqarisini. Uyimga kelma. Xo'p. Tashqaringizni tozalayapman. Mana tozalab yuribman. Hamma yerni. Tezroq tozala. Bo'ldim tozalab. Ichkarisini ham tozalab qo'yaymi? Yo'q. Eshiklaringizni ham tozalayapman. Hop. Endi nima qilay? Bo'ldi. Hozir ish haqida. To'xta, qo'shiq aytaverma. To'xta. Oz bermayman. Ha. Besh rahmat. Nimaga olmos bermaysiz? Hop. Ko'p yog'ishlar o'sha. Nima ishlay? Nima ishlay? Nima ishlay? Hozir aytaman. Bir sak yer beraymi? Yer? Endi yer yo'q. Yo'q, beraymi? Yer emas, senga blok beraman. Qanaqa? Almaz. Yo'q, necha de? Hozir beraman. Qilib tursang beraman. Qilib turibsanmi? Ha. Hozir beraman. Qo'y, hozir. Do'stlar, hozirgina ish chiqib qoldi, so'ngga borib keldik. Shuning uchun videoni to'xtatdik. Ha? To'g'rimi? Ha, do'stim, mana. Nimaga bunaqa bir qo'lingdagi narsa nima? Sanga qaraymiz, san qayerda? Sanga qaraymiz. Mana. Boyaga rahmat. Cho'ta qo'l ketmadingmi? Yo'q, shunchaki. Ha. Ketdik. Let's go. Nima qilamiz? Kaç bu. Mana basseynga cho'mil. Hozir to'xta. Boy aka, yana bir yumush bormi? Yo, hozirgina birov qo'ng'iroq qildi-ku. Yumush bor. Senga ish bor. Qanaqa? Oh, uxlab tur. Ha, siz ishga ketasizmi? Ha. Ketavering. Men bu yerni qo'riqlab turaman. Ya, kim bor? Bu, men senga, banditlar yosh keldi. Alo, boy aka. Ha. Ana, men uyingizni qo'riqlab turibman. Hech kim kelgani yo'q. Hozir ikkalasini uxlatdim. Hop, hop. Militsiyani qo'ng'iroq qilib, ana berib yubordim. Hozir boryapman. Hop. Hozir boryapman. Uyingizni birato'la tozalab yubordim. Mana sizga. Ish haqqi beraman. Mana narsalaringiz. Qani? Ish haqqi beraman. Ha, sandiqni tozalayotgandim, ichi ochilib ketdi birdaniga. Endi chiqib ketmoqchi edim, boshqa yerga kirib ketdim, ha. Matiga ham olinib ketdi. Qani? Sen aqlli bo'lasan. Uyingizga hozirgina to'rttasi keldi-yu, birgacha. Undan burun ikkalasi keldi, hammasini uxlatdim-ku. Militsiyaga berib yubordim. Hozir qo'yda sandig'imga solib ketaman, blok va bosh kiyim. Almazni bosh kiyim. Qarab turibsanmi? Oh my god. Ha. Oh my god. Ha. Oh my god. Bo'ldimi? Ha. Oh, meni bosh kiyimim bor. Meni bosh kiyimim bor. Qani. Meni bosh kiyimim bor. Meni bosh kiyimim bor. Men bosh kiyimim. Boy aka, Ha? nima oldingiz? Hech nima qilmadim. Nima bilasan, bu yerda nima balo bu? Musul surat qo'yibsan-ku. Musul qo'yibsan-ku. Nima bu? Uyingizga boravering. Hop, men uxlayman. Xo'p, to'xtab turing. Uxlab qoldim. Kichkina uxlayman. Ozginaginami? Uxlayvering, boy aka. Uxlayvering. Hayya. Boy aka, men sizni tushingizdaman. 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 Uxlang, boy aka. Uxlamayman. Uxlang, men sizni tushingizdaman. Uxlang. Men uxlayotganim yo'q. Sizni tushingizdaman. Tushingizdaman, bo'lmay. Qayerda paydo bo'lmay. Mana men paydo bo'ldim, mana. Kimlarni olma? Oldingmi deydi. Ha, kiyimlarni olib kiyib oldim. Qayerdasiz yo'q? Boy aka. Nima qani narsalarni oldingmi? Mana bu yerga keling. Keling. Bunda, mana. Tasha Qarang, qarang. Mana. Hamma narsangni tasha. Xo'p, bunda. Mana o'zi qo'limda 3 ta narsa bor. Mana. Mana. Bo'ldi. Bu nima? Menga musul nimaga tashlading? O'yin, ha, o'zingiz bor narsalarning borligini tashla dedingiz-ku. Nima qilayin? Tashlamay. Tashlamasam urasiz. Deb Nima yig'lab bilasiz? yotaman. Ma qiliching. Sasiyotgan qilichingni nimaga bermasan? Sasib ketdi hamma. Unda uxlayvering. Hamma joy. Sasib ketdi. Men senga Uxlaymizmi? Qo'yib qo'y, men Men senga uxladim. Men senga topol beraman, qo'yib tur. Tur uyqudan. Nima bo'ldi, boy aka? Qo'yib tur, men senga topol bermoqchiman. Xo'p, urmang faqat. Ma. Rahmat. Hayır. Ay, men uxladim. Siz ham uxlang. Men uxlayman. Nima bilan bu? Monster ketdi. Bo'ldi, boy aka. Uxlayvering. Monster kirib ketdi uyimga. Bo'ldi, uxlaymiz. Hop. Turdik. Boy aka, to'xtang, uyingizda o'tirib turing, hozir chiqaman. Nima balo bu? Eshikdan chiqib bo'lmayapti. Boy aka, Nima bu? Eshikdan chiqib bo'lmayapti. Boy aka, Ha. Boy aka, siz ishingizga boravering. Menda bugun ish yo'q, dam olish. Dam olish, unda uyingizda mehmonxonada o'tiraylik. Mazza qilib. Hech narsaga tegmadim. Qo'y, shu yoqqa qarab tur, qarab tur shu yoqqa. Nima qilmoqchi? Qarama. Xo'p. Nima bo'ladi? Men senga eshik bermoqchiman. Voy bey. Nima bo'ladi? Men senga eshik bermoqchiman. Ha. Nima qilyapsan? Blokni olishni unutibman. Endi so'ramiz. Uxlayman men. Uxlama. Nima bo'ldi? Bo'pti, men senga yur, yur, senga bir nima bermoqchiman. Nima? Yur. Hozir Dedim, yur. Basseynga tushib choyish. Basseynda cho'mil. Quvib ketdim, ketdik. Ketdi. Ozginagina shunaqa Ana qilib turadi. shuni buz. Nimaga? Shuni buz qo'l bilan. Топор bilan. Ha, hozir. O, rahmat, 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 rahmat. Mening ham eshigim bor. Ye. Qo'yib. Men senga hadya qilmoqchiman, bilma. Boy aka, nima, siz uyingizda dam olib turing, men uyimda dam olib turaman. Qo'yib, senga hadya bor. Nima? Uyingni mana bu изумрудный blok bilan o'ra. O'raymi? Xo'p. Ha, Lekin katta-da mening uyim. Polni qilsam bo'lmaydimi? Yo'q. Polga kerak emas, polga ham beraman. Polga o'zim beraman. Unda nima qilay? Uyini чётко qilib o'ra. Xo'p. Unda menga лопатка kerak bo'ladi-ku. Лопатка? Ha. Hozir beraman. Shoshmang, shoshmang. Sizni bergan ish haqingizga o'zim ishlab olaman. Ha, menda bor ekan. Ha, bo'ldi. Unda bo'ldi. Ketdi. Qo'yibdi. Kecha boshilib ketdi. Hech nima. Boshilib ketyapti. Nima boshilib ketyapti? Mana bu suratingni. Aha. Pul berib qolgan bo'lsa bo'ladi, do'stlar. Pul berib qolgan bo'lsa yomon bo'ladi. Nima balo bu qo'yilmayapti. O'zing qo'yma. Qattasini. Mana bu yerga laxt qo'yib ketdim. Xo'p. O'zing qo'yib olaverarsan. Qo'yib tur, men senga anaqa qilaman. Bloging nechta? 48 ta изумруд blok bor. Bu yerga joylan. Nima balo ye? Uying katta bo'lib ketgan. Bilmadim. Hech nimani buzmay qo'ying, qo'lingiz ho'l bo'ladi. O'zim hammasini ishlayman. Nechta blok endi? 36 ta bor. 36 da. Uyingizga boravering. Men o'zim qilaveraman. Qarab, nima menga loy beryapsanmi sen? Yo'q. Men o'zingni uyingga loy chiqib ketaman. Sen menga loy beryapsan. Men eshikni olib turaman va изумрудный blok bilan qo'yasan. Qattasan ey? Manaman. Mana shu yerni anaqa qil. Изумрудныйdan qil. Qayerni? Narigi. Bu yerni degan. Ya, eshikni. Hop, hozir. Eshikni ver. Mana. Ber. Nima qilay? Изумрудni yopaymi? Ha. Ye, yop demadim-ku. Unda nima qilay? Изумрудni buz. Hop, to'xtang, men ish haqingiz bor-ku, shu bilan ishlab ishlaymiz. Ye. Sizda tayoq bormi? Tayoq. Tayoq nima qiladi menda? Unda кирка bormi? Sizda кирка. Unda qazing. Xohlaganingiz. Bormish. Ay, bormish. Ha. Mana bu yerga qochibdi. Nima qilding? Bu yerga qo'y anaqa. Tushundim. Qo'y anaqa. Изумруд. Emerald. Изумрудный blok. Bo'ldi, uyingizga boravering, men o'zim ishlayman. Mana buni olib tashla, mana bu yerni. Buzib turibdi sen uyingni. Anaqa qo'y, anaqa. Nima edi? Bu yer nima qilib tashlangan? Men bu yerni bilmayman. Nima bo'lgan? Bu nima bilay? Bilmayman. Mana bu qilicham, qilichim borligi yaxshi bo'ldi. Bu nima bu endi bu? Bilmadim nima ekanligini. O'zi spawn bo'lib qolgan shu yerda. Nima baloyi bu? Ana narsalarni buzib tashlash menga kerak emas. Qaysi? Bo'ldi, o'zim ishlayveraman, ishga boravering. Boshilib ketdi, man. Ketar meniki boshilib ketyapti. Qo'ydi. Voy, kechiring men. Nima qilaman? Suratni qo'yay turdim. Qochi. Ye. Yana ol, yana. Yana ol deyman. Qoch. Mana bu narsalarni sindiring. Ha. Bu nima? Eshikni yopishni unutgan. Hech nima bo'layotgani yo'q. Qo'ysin, men senga ish haqini berishni unutib ketibman-ku. Qo'yibdi, men senga ish haqi beray. Hey, men senga ish haqi beray. Xo'p. Sandan nima? Oh my god. Meni bir istak izmurutim bor edi-yu. Mana senga sandiqqa kir. Xo'p, hozir. Ha. Senga. Sandiqqa kir dedim-a. Hozir mana. Kir. Oh my god. Narsalarni ol dedim-a. Xo'p. Hammasini ol. Blokni ham ol. Oldim. Qo'ydi, meni yeb ketdi. Hozir qo'yib men senga bundan ham ko'p narsalarni ol. Menimcha bundan ko'p narsa yo'q-u. Menda bor. Bor. Oh my god. Bor deyman. Mana bu ko'chadagi musulmon yo'q. Mana anaqa sandig'imga kiyimlar olaman. Eski ketgan kiyimlar. Hech eski ketgan kiyimlarimni. Hech yangi kiyimlarimni kiy. Hozir kelaman. Yaxshimikan? Ha, hozir kelaman, to'xtab turing. Bo'lmaz. Anaqanga kel. Ye. Men boyni skin. Menda boyni skin bo'lib qolibdi. Ha, yaxshi, endi kelaman. Bo'ldi, uxlaymiz. Uxlang, boy aka. Hozir to'xtang. Boy aka, menga kirka berib turing. Bir kirka bering. Mana sizga emerald. Hozir andan beraman. Qo'ydi. Qisib deyman. Yo'q. Aytmadingiz-ku. Endi qisdim. Xo'p. Ketdim. Mana sizga tashqarida emerald bor. Kirkamni berdi. Mana. Sindirib olay. O'zim sindirib beraman sizga. Olmay. Mana. Bo'ldi. Uxlang. Hozir to'xtang, boy aka, men ham uxlayman, ozgina ishlarim bor edi. Sog' bo'ling. Nima baloyi bu? Boy aka, sizda mabodo Nima? tayoq yo'qmi? Tayoq? Tayoq yo'q menda. Nima qilamiz endi? Bilmam. Men bir nima ishlamoqchi edimda, tayoq kerak-da shuni kraftiga. Anaqa. Do'stlarimizga ayt. Hozir qo'ng'iroq qilib aytaman. Allo do'stlar, daraxt olib kelib beringlar. Xo'pmi? Xo'p. Bilaman-da. Mana заказ imiz keldi. Kelaman degangacha ham tong bo'lib ketdimi? Nima kerakda dedingiz? Bermang. Anaqa. Nima? Bo'ldi, dam olib olaylik. Bizlar kutaman degangacha ham tun bo'lib, ay, ozon bo'lib ketibdi. Tong otib ketibdi. Bitta ozgina dam olib olaylik. Men anaqa qilaman. Yog'och ishlab olaman. Xo'p. Necha stack bo'lib ketdi bu? 3-4 stack bo'lib ketdi. Yo. Necha yog'ochim bor endi? Kambag'al. Xo'p. Kambag'al. Kambag'alga anaqa solib qo'y. Men emi bezatib qo'y. Anaqam to'lib ketdi. Hozir olaman. Stacklab anaqa bo'lib ketdi. Yog'och bo'lib ketdi. Do'stlar. Yo, мусор narsalarni olayman. Nima deyapsan? Yo, nima. Mana senga, mana. Qochdim, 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 qochdim. Yo, qochma, boy. Boy, qo'rqoq boy ekansan. Qo'rqoq boy. Ye, bu yerlardan ketib qol, tushundingmi? Mana senga, mana. Ye, bu yerlardan ket deyapman senga. Ket. Ket. Ket deyapman. Unda bu narsalarni qaytib ber. Ye, Mana cho'mlasan. Yo'q. Ye, Cho'mlasan dedimmi, cho'mlasan. Yo'q. Hamma narsamni beraman. Yo'q. Hamma narsamni beraman dedim. Menga shart emas. Ket bu yerdan. Nima bo'losini? Ket bu yerdan. Ket, shu vaqtgacha tilimni ham sevib chiqib ketdi. Sen gapiraman deb. Men senga aytaman deb ha. Yillab o'ylab bo'lib ketdi. Men shu vaqtgacha men boks bilan tayyorlandim. Sport bilan shug'ullandim. Shundan keyin ham sendan yaxshi o'ynayman. Tushundingmi? Bu yerdan ket. Ket bu yerdan. Ket, ket, ket. Ket boy. Ket boy. Ket deyapman. Ket. Ket, nimaga aylanaverasan hamma yerni yeb? Pachog'i chiqib ketdi hamma yerni. Yeb, pas bo'ldi, ketding. He. Endi qaytib kela olmaysan. Bular bizani loq deb o'ylaydimi? Ye, TNT bor ekan uni. Kel, uyingni yoqaman. Yoqsing yo'q. Mengacha. Hozir o'ldiraman seni. Yo, tiqilib olay. Bu yerda nima bor? Nima qilyapsan sen? Sen nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima qilding? Yo'q, bo'ldi, qistim. Qistim. Qismaysan. Qistim. Yo'q. Shuncha narsalarim bo'ldi. Kechiring meni bu. Boy aka. Kechiring. Qisdingmi? Ha, kechiring. O'ldiraman. Qisdim. Ko'tingni qis. Xo'p, qisdim. Bo'l, blokni qo'y tezroq. Xo'p, qani? Qo'y. Qo'ydingmi? Ha. Ha, bo'ldi. Mana senga, mana boy, boy. Qis boy, qis. TNT portlataman. Portlatsang portlat, o'zingning uying yo'q bo'lgan qoladi. Qis boy, qis. Qis deyapman, qis. Ana sen hamma narsalaringni yo'qoting. Shu bilan video tamomlandi. Hammaga xayr do'stlar, shu bilan video tamomlandi. Iltimos, men podpisatsiya bosib, kanal YouTube'ga shu videoga like bosib, nima qilinglar? Shu agar shu videoda 100 tadan ko'p like yig'ilsa, bu videoni ikkinchi qismi chiqadi, xo'pmi? Let's go mana do'stlar. Likelarni bosib tashlanglar, podpisatsiya. Xayr.